Assalomu alaykum. Bahor keldi. Bahor keldi seni soroqlab. Salqin saharlarda, bodom gulida, binafsha labida, yerlarda bahor, qushlarning parvozi, yellarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Bahor keldi seni soroqlab. Har safhang o'qilgich yangi bir kitob. O'tmishmi, ertami tug'ilar har bob. Yashash va yozishga qilgan daxto. Sukut xijolatni yutmoq azmida seni kuylayman hayot. Har fasl bir ajib tarovat to'ksa, to'kin kuz hosili shoxlarni buksa, yangi rizq yomg'ir qor tog'larga cho'ksa, bahor gulin ko'zga surtmoq azmida seni kuylayman hayot. O'zbek xalqining sevimli shoirasi, taniqli jamoat arbobi Zulfiya Isroilova 1915-yil 1-martda Toshkentda hunarmandlar oilasida dunyoga keldi. U xotin-qizlar bilim yurtida tahsil olib yurgan kezlariyoq adabiy to'garaklarga qatnashar, she'rlar mashq qila boshladi. Oqshom edi, oydin ko'prikda. Barno qizu yigit turardi. Oyni kutgan oqshomga ko'kda beshik-beshik bulut yurardi. Zulfiya xonimni shoir Hamid Olimjondan ayro tasavvur qilib bo'lmaydi. Ular 1934-yil kinoteatr oldida tasodifan uchrashib qolishdi. Yo'q, bu tasodif emasdi. Bu taqdir, taqdir tuhfasi edi. Eng gullagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni. Shunda qalbim tanidi yorni. Bu misralar shoir Hamid Olimjon tomonidan Zulfiya xonimga atab yozilgandi. Engillagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni. Shunda qalbim quchoq-quchoq gullar tergani va keltirib senga bergani kechagidek hamon esimda har soniya qarom esimda. Nega sevmay, erkalab o'pmay? Nechun demay uni hayotim? Nega demay ko'zimning nuri? So'zlaganda qandim novvotim. Farzand. Ular ikki farzand ko'rishdi. Xulkar va omon.
seni birdan jonsiz ko'rdim. Jonim chiqdi meningla. Es xushimdan ajrab turdim, tuyg'um ketdi seningla. Kechir qoldim g'aflatda. Ko'z tegdi. Ularning muhabbatiga ko'z tegdi. Zulfiya xonim 29 yoshida ikki norasida go'dak bilan beva qoldi. Shoir Hamid Olimjon avtohalokatda vafot etdi. Zulfiya Isroilova endi ko'z yoshlarini qog'ozga to'kardi. Aspiranturada tahsil oldi. Qator nashrlarda tajriba oshirib, 27 yil Saodat jurnaliga bosh muharrirlik qildi. Xalqimga aytar so'zlarim. O'zing tashni etding, o'zing suv tutding. Qalbimda sahrom, daryomsan xalqim. Seni seva-seva men boyib ketdim. Dunyo ishra topgan dunyomsan xalqim. Yurak chaqmoq tekkan osmon yuziday, lekin e'tiqodim, iymonim butun. Umrimda qilganim ozmi ko'pimdan, mehrin daryosidan seroqman bugun. Menga Navoiydan ayting alla deb, Lutfiydan ongimga ziyo taratding. Qiynalgan olamga bo'lgin dalda deb, asli o'zing meni shoir yaratding. Bugun vafo va sadoqat kuychisi Zulfiya xonim haqida suhbatlashish uchun faxriy jurnalist ustozimiz Hafizaxon Xaytmetovani taklif qilganmiz. Xush kelibsiz Hafizaxon opa. Xoş bo'ling, rahmat. Biz bir ma'lumotga ega bo'ldik. Sizni nikoh to'yingizni Zulfiya opa Saodat jurnalida maqola qilib chiqarganlari rostmi? Rost. Ma'lum ozgina chekinib bolalikka o'tsam. Bolaligingizdan taniganmisiz? Bolaligimdan 9-chi sinfdan taniganman Zulfiya opamlarni. Lekin bilasizmi, bizani uyda shu adabiyotga, san'atga juda rag'bat kuchli bo'lganda, onamlar "Sen Zulfiya bo'lishing kerak, sen shoira bo'lishing kerak." Qarang, oiladagi muhitni men Zulfiya opaga ko'rmasimdan menda muhabbat uyg'otdilar. Demak, onangiz Zulfiya xonim she'rlarini muxlisi bo'lgan bolalar o'sha bo'lganlar. Ayniqsa Hijron daftari nimalarini juda ham bir o'qir ekanlar, qanaqadir bu irodali ayoldir dedilar, adabiyot to'g'riga ham borgin deganlar. Ana Nilufarxon haligi nima dedi? Hayot yo'limda ana shu to'g'rakka qatnaganim menga juda katta yordam berdi. Ana shunda ko'pchilik bo'lib Nilufarxon mana shu Lavzay ko'chasidan o'tib uylariga kelganmiz. Ana shundan keyin kelib oyimlar qalay ekan Zulfiya, oyim rosa zo'r ekanlar. Kamtar ekanlar, bizani uylariga qabul qilib choylar damlab berganlar deganman-da. Bu birinchi uchrashuvingiz. Birinchi uchrashuvimiz. Keyingisichi? Keyin shu bilan universitetga kirdim. Endi xayolimda Zulfiya opani ko'rganman, Zulfiya opadan duo olganman. Keyin shunda o'qib she'rlar yozamiz. Endi hamma ham yozadi, yashirib yozamiz. Hech kimga ko'rsatmaymiz yozganlarimizni-da endi. U paytda. U paytda uyalamiz-da endi. Mavzudanmi yoki umumanmi? Yo'q, har xil she'rlar yozasiz-ku. Endi uni muhabbat haqida, muhabbat haqida, boshqa haqida Saodat jurnaliga Zulfiya opam terib-terib olar ekanlar. Ayollarni ham haligi muloqotni yaxshi qiladigan, mehribon, yo'qulda yordam berib, tag'ri qiladigan. Keyin San'at Mahmudova aytdilarki, she'r olib chiqsam, she'ri Gulchehra Nurillayevani bo'limida, poeziya bo'limida. Siz menga o'sha Halima Xolboboyeva haqida yozib keling deganlar. U o'zi ham she'ra. Shuni yozib turgan paytimda hali she'ri ham ko'rsatdim Gulchehra opamga. Keyin Gulchehra opam olib kirsalar, Zulfiya opa chiqaribdilar. U paytda eslamaganlar man 9 sinfda borganimni. Keyin shu qiz oldimga bir kirsin debdilar. Keyin nikoh to'yingizga taklif qilgani borgan. Keyin bordi, keyin kutilmaganda to'y bo'ladigan bo'ldi. Keyin kirib aytdim, Zulfiya opa, men sizni to'yga yetib keldim. Mayli, baxtli bo'ling. Lekin men to'yga hozir hech vaqtim yo'q borishga. Lekin men albatta bitta jurnalistni, fotografni yuboraman. Sizni to'yingizni yoritadi Saodat jurnalida. To'ylarni yoritish mumkin bo'lgan Saodat jurnalida? Hech mo'lda o'qimaganman. Qanaqadir yoritkilari kelibdi. Nega desa, ular hali kumush bibini ayozli tunda bo'lgan qiz majlisini berishli kerak ekan, unga bitta baxtiyor oila kerak ekan. Ana shunda men cheklariga tushib qolmoq, umas bo'lmas omad. Baxtiyor oila sifatida. Mana meni kent yasatishmadi. Yillar o'tgandan keyin men bu kleylovdim, kley ozgina o'tib xarob bo'lib qoldi. Lekin qarang, necha yil bo'ldi? 52 yil bo'ldi. 52 yil shunaqa yaxshi saqlabsiz. Keyin siz radioda ish boshladingiz. Sizni radiodan ketishga
undagan ekanlar, to'g'rimi? Ha, keyin radioga ishga o'tdim, universitetni bitirib, chunki uyimga yaqin edi. Bilasizmi, ayol kishi hamisha o'ziga mos anaqani sharoitni yaratadi. Men dugonalar radio jurnal tayyorlaganman boshida. Yozib oldikda keyin turib-turib qalay ijodlar dedilar. Men aytdim, bo'vatdi, unchamas. Endi vaqt yo'q. U reportaj, lekin yaxshi kanal olaman. Buni bolalarimga narsa olib ko'rsa bo'ladi. Boshingiz yaxshi. Yaxshi, maoshingiz. Qalam haqqi bilan. Ha, qalam haqqi ham yaxshi. Dek haliginani qilib, o'qib turgan paytimda Zulfiya opa bilan chaqirganman de. Maqtandim. Yaxshi ma'noda shunaqa yaxshi desam, sizni radiodan sug'urib olish kerak edi dedilar. Obrazli. Endisam pul bo'ladi, ijod o'ladi degan. Siz ijod qiling. Yozganlaringiz yaxshidirlar, yo'q, men shoira bo'lishmas. Nilfarxon, hozirgacha men hech qachon shoiraman demaganman. Zulfiya xonim o'zlari ham juda ko'p ijod qilganlar, kuchli ijod qilganlar, lekin Saodat jurnalida ishlashni davom ettirganlar. Jurnalistikani davom ettirganlar. Demak, bu ham insonni qismatimikin balki va ijod uchun ham vaqt topganlar. Vaqt topganlar va vaqt berganlar bularga. Vaqt berganlar uyqusiz tunlar hisobiga balki. Albatta, o'shalar o'zi bo'lmaydi-ku. Ijod bu mashaqqat, yaxshi ma'noda. Hech qattiq gapirganlari, kirsa masalan, bergan she'rlarimcha yaxshi she'rlar emas, men shoir emasman-ku, lekin maqtab qo'yardilar. Yaxshi. Bundan ham yaxshi yozishingiz mumkin. Harakat qiling. Mana avval nikoh to'yingiz va necha yillar o'tgandan keyingi 95-chi bu. 95-chi 70 yilligiga mana shuni chiqarganlar. Men oddiy bir odamni namuncha bular mikroballik qilishar ekan deyman. Fotograf bilan Qutlibek Rahimboyev ham kelib, men bilan gaplashib, intervyular olib, mana ikkov edik-ku bo'ldik deb rasmlarga olib, mana bolalarim bilan. Zulfiya xonim haqida soatlab, kunlab gaplashish mumkin. Biz shu bilan ko'rsatuvimizni to'xtatmaymiz. Yana bu haqdagi mana shu mavzuni davom ettiramiz. Sizni yana ko'rsatuvlarimizga taklif qilamiz. Kelganingiz uchun tashakkur. Xush kelibsiz yana bir. Rahmat. Sizga ham kattakon rahmat. Yo'l yurdim, sog'indim, to'kildi baytim. Xorijning shomlari saharlariga ezgu istaklaring jaranglab aytdim. Osiyo, Afrika minbarlarida. Hozir ularning nabiralari, evaralari qancha bo'lgan ekan? Bu haqda suhbatlashish uchun kelinlari Royaxon aya bilan bog'lanamiz.
vaqtiga nasib bo'lalik, rahmat kattakon. Telekanalimiz xazinasida saqlanayotgan javohirlar orasida Zulfiya xonim farzandlarining intervyulari ham bor. Bugun yana bir bor ularni ko'rish, eshitish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Har doim shu kuni shu xonadonlarimiz eng ayajon yaqin ko'rgan, sevgan, hurmat qilgan o'rtoqlar bilan gavjum bo'lardi. Mana shu ham shunday. Mana shu yerda o'tirib ayajonni esladik, ayajonni she'rlardan o'qidik. Ayajon ruhlari ham shod bo'ldi. Do'stlar, barcham buyuk mushoira etadi davom. Kelingiz siz ham deb ayam hammani chorlab turibdilar. Sizlarga bugun katta rahmat. Hozirda mamlakatimizdagi 30 yoshgacha bo'lgan har sohadagi iqtidorli xotin-qizlar Zulfiya nomidagi davlat mukofoti bilan taqdirlanadilar. Sahnalarda esa Zulfiya Isroilova ijodidan namunalar qo'yilyapti. Xotira siniqlari dostoni ham sahnalashtirilgan. Atoqli shoira, serqirra ijodkor, irodali ayol, mehribon va talabchan ustoz 1996 yil 81 yoshida bizni tark etdi. Ammo u xotiralarimizda, qalbimizda hali uzoq yashaydi. Sening o'zing shirin vatan suq tuhfa, har umr o'z shonin yug'urar supra, yug'urmoq ming taxlit va ming bir turfa. Bu maktabni qayta o'tmoq azmida seni kuylayman hayot. Kuylayman, kuylamoq kun sari mushkul. Men senman, sen mening borlig'im butkul. Yelkamga yuk ortib, qo'limdan tutkil. Bu baxtni nazimga to'qmoq azmida seni kuylayman hayot. Telekanalimiz xazinasida bunday javohirlar ko'p. Demak, uchrashuvlarga sabablar bisyor. Bizda sog'inch va sevinch orasi yaqin. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang.